Muş münasebet bilen hemen ulug' ustozimiz İsamkam'dan naq maydonda bo'lgan ishlardan birini deb beraylik. Hammamizga ma'lum. İsamkam iqtisodga sal qattiqroqda. Bir kuni bir oshxonaning oldida birisini izlab kirib ketib qolsam, İsamkam o'tirib kavop yegil turibdi. Kela kavop yeymiz dedi, yemayman. Sen börek kavop dedi. Voy börek kavop bo'lsa yemayman. Sen bilmaysan de. Börek yesang börkingga foyda qiladi. Jurak yesang jurakingga deydi. Ben qiziqchilik qilib deb qo'ydim. Biz pochoq yeb puton tuzlab olsam ummamda desam, İsamkam turib ketib, to'ginikini yeb uzatib olamsan ya dedi. O'sha bizning uydagilar doimli uyga kirsam, bekor juramsiz. Bir ish tepib ishsiz ummamda bu balla uşaq bo'lgan ekan. Degandan keyin men ko'chaga chiqib e'lon izlab qoldim. E'lon izlab buraya e'lon qarsam, o'sha maaş yaxshikan, shu bordim bu yerga. Bir bulal paranglasam, böyle mallı vaqadigan bir şirketkende sütün satıdığan. Men nima ish qilma desam, meşhad bir qiyir kaldım 5-6 suvatı şunun çöp çaynap berse deydi. Ya bo'lmaydi. Onu yaratmay, yanı bir e'lon qilsam, bank xizmatchisi qabul qilmas. Dedi, berib şun paranglasam, maaşın 2000 koy. Dedi, onda tizimli taydab kirib, hamda nima ish qilma bu bankada. Desem, bankın aldı tılını çıkarıp dursa, biz bunda kolumuzu tekkizip pul sanayımız değil. Mava hiyaliyle jurduğa üç adaş, bütün Şincan'ı bir ziyaret hem ticaret kılmayımız mı deyip, Gulcu'dan başlap, Janub Şincan Kaşka atış korulu olup, tarımının kumluğu gitmese, tuyuksuz aldı kapak tek birini yol gitti de. O nime var mava? Birini tepkine, benim buluduğu dese, birinci yügürep bakan bitiler, birinci tepkiyası bu kapak ya bu. Vangıdıl ağzı işlip getip işledin, topulan çıkırıp, bir evliya çıkıp, man neticil yattan bana işledi. Bir gün silah tutkazdınlar. Her birinler birden telefonlandığınlar, valla kuluk kandırıp keteyse, birincisi katık mal dünya kamrakken de. Evliya, mesela tügemeydiğen bir de altın çürüp esiniz. O bunu da fıçlık, bir de altın çürüp verip işkesik, sen de ne? Mesela işkesi bunda baktırıp gitti. Evliya, ma ağinamның altını meşhad qilib qolmisan. Men de 5 prav badına. Bana yük maşinini biri çıkarıp esiniz, müştan altını apırıp esem. Maqul deb onun uçtuluq tayya şallollar bilan pechatli bir maşin chiqarib berib, "Bo'ldimi?" deb turishiga 300 kulib delik qapti de. Oldida tayya evliya odat filmlardan deb qo'yadi deb. "Sendere" desa, "Evliya menikini qandira olamlar." O dara biz evliya tutsak desa, "Mening talibim kunda mushi shaharning ichini aylanib yurisham. Qo'lim zodi puldan üzülmese, qo'lim pul ko'rib tursa debdiki, ma'qulda bir ko'cha tuzga bela chiqib qo'yibdi" deydi. Qo'limdagi bolni. Bunu bir kuni uyda o'tasam, bir tilamchi o'yloq kirib, qattiq vaqirab o'tdi. "Amin, tog'gunani, sadiq boloniya" deb derizda qarsam, bir tilamchining 5 yillik ko'rdim. Yanjiqimdan bir ko'y pulni yeb chiqsam, motorning tepida o'tiryapti. "Amin, sadiq boloniya, tog'gunaniya" dedi. "Ey, sening iqtisoding menda yaxshi-ku. Sen bu motorlarni tilab o'tamsan teqa" desam, mashinani Urumchiga Nopol so'kdagil ketib, motor qilib qoldim dedi. O'sha bir hayvonlar bir yerda aroq chiqibdi de. Ish qilib toza mas'uldan keyin qarshi burkut yolg'iz ketbag'idek. Elqini vaqirab tushirib olibdi, "Voy, to'xta" deb tushirib elib, pil aroqni zo'lab bu burkutni mast qilibdi de. Qilayotgan burkut kashog'in men ketay. Daraxtning ichida bolalarım yolg'iz qolgan, chipkasi o'lib qoldi. Desa pil buning ruxsat qilibdi, kessan ketdi kashib ketdi dedi. Şöyle burkut o'ng qanotini ko'tarsa muhchamaydi, so'ngni ko'tarsa muhchamaydi. Shuni ular rallab ketib, o'rmonda ikki qanotini kayni qilib piyoda ketdi deydi. Va endi ajoyib mijozlik yosh bolalarimiz bor-da bizning. Va bir qo'shnimizningki bir bolasi bor, dadasi cho'ngroq odam, telefon so'zlashdi bu. Bu so'zlashganda 3 soat, 4 soat mundaq so'zlashdi bu. Bir gün dadisi kirib, "Menga dadini aytmadi, cho'ngroq odam ishlar qolmagan." "Ro'ziya, voy nima bo'ldi?"
Ya bizim layıkacılık terbiye kılıp koygun evi. Nimeге? Ya sen sözleşiyatı da bu. Pulğum yıkıp ketmeydik ya bununki. O hem sözlersem yaş balığa ki koyup ketsin. O sen ondan diyinin ulan. Telefonun pulunu ben söyle atmayayım bu. Aydı 500 sum, 600 sum bu mide jüre terbiye kıl dedi. Makul da terbiye kılay dep kirip körüşüp oturup turuşumuz kıl öy telefon kekibdi. Balısı bağan bitiler telefon elip 52 minuttek sözleşti bu. Sözleşip telefonu koyup gelişi dalsı. Hey! Yaman kısık sözleştin ko bugün. Sen şu dada bir hata uğrayıp ki çakan koyuverdim deydi akıl. Mahvuk, Rozaxun inimizning uydagilar uygunishga cho'ng shahar ketibdi-da. Rozaxunga telefon qilgan gap. Rozaxunga telefon qilib askartibdi. Rozaxun, men at soat 10 da vokzalga yetib borman. Shuningga jiddiy oldimga chiqqan. Dispu xo'shib ketib, uzundan beri eg'ildi baqqan bir shosh etibaki bu otni minib yo'l qarab menibdi-da. Bu uzundan beri zerikib ketgan ot bo'lgan ekan, buni boshqurishi kelmay birdan u yoqqa, birdan bu yoqqa so'rab, buni bek avar qilibdi, otdan tushib, otning beshi qamchi ikkini qo'yib, "Ey, bu telefon manka sen nima chaldiraysan?" degan. Mesela G'o'zida Yanponchon eqib ketgan mezgili, "Naq Xudoxim bil bozor peqiraydab ketpasak, bir og'inam yo'liqib qoldi. Assalomu alaykum." deydi, "Yenetkin to'lmaymiz, o'risganda u." Nima ish qilyapsiz? "Men yetlab mal apirvatdim." Dedi, "Yaxshibdi, pul tap ashtatsa qiliq o'ris. Gepim bo'litiblam, Uyg'urcha bildi ekan bu." "Ey, isming nima?" deydi. "Yebi" desam, "O, tanishib qoldik. Yaxshi bo'ldi" deydi. "Nima bo'ldi?" desam, "Munda qo'chaqus 30 mingni olatdim" deydi.